Assalomu alaykum. Bugun profilni Odnoklassnikdan qanday udalit qilishni o'rgatib o'taman. Oxirgi paytda ko'pchilik shu savolni menga berdi va men shu yuzasidan rolik yozishga qaror qildim. Buning uchun reglament degan joyga o'tamiz, o'z profilimizga kiramiz va reglament degan joyga o'tamiz. Reglament tugmasini bosgandan keyin litsenziyon shartnoma chiqadi. Litsenziyon shartnomaning eng pastida ta tugma chiqadi. Qo'llab-quvvatlash xizmatiga murojaat qilish va atkazatsiya usul. Profilni udalit qilish uchun atkazatsiya usul tugmasini bosamiz va profilni o'chirmoqchi bo'lganingizning sababini ko'rsatasizda. Parolni kiritib butunlay o'chirish tugmasini bosasiz. E'tibor bering, diqqat qiling. Siz profilingizni o'chirgandan keyin bu yerda bo'lgan ma'lumotlar, fotografiyalar, sharhlar, statuslar, o'yinda erishgan yutuqlaringiz barchasi o'chiriladi. Ularni qayta tiklash iloji umuman mumkin emas, iloji yo'q.